Assalomu alaykum Tahlil MMA kanalining sport sevar obunachilari. Bu galgi videoyimiz Anvar Boynazarovning 14 mart kuni, ya'ni ertangi MMA'dagi 2-chi jangi haqida bo'ladi. Agar siz kanalimizda yangi bo'lsangiz, albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Tahlil MMA kanali a'zosiga aylangan har bir kishi biz uchun juda ham muhim. Bundan tashqari mana shu roligimiz tarqalishi uchun videoga like bosib qo'ygan bo'lsangiz, biz boshladik. Ertaga o'zbekistonlik aralash yakka kurash ustasi o'zining qafasdagi navbatdagi jangini o'tkazadi. O'zbek sport muxlislariga Muay Thai va kickboks orqali tanilgan Anvar Boynazarov ertaga AQShning Florida shtati Orlando shahrida tashkil etiladigan Combat Night turnirida oktagonga ko'tariladi. Uning raqibi amerikalik Rob Fuller bo'ladi. Sportchilar ushbu jang oldidan tarozidan o'tishdi va belgilangan vazn me'yorini bajarishdi. Eslatib o'tamiz, hamyurtimiz o'zining MMA'dagi debyut jangini Florida shtatining Tallahassee shahrida tashkil etilgan Combat Night turnirida amerikalik Henry Krabga qarshi o'tkazib, raqibini 1-raunddayoq mag'lubiyatga uchratgan edi. Ertangi jangni qayerda ko'rish, soat nechida va qaysi telekanallardan jonli efirni ko'rsa bo'ladi? Shular haqida batafsil videoni rasmiy ma'lumot berilgandan so'ng kanalimizga joylaymiz. Biz esa sizga Anvar Boynazarovning MMA'dagi birinchi debyuti, g'alabali jangini to'liq namoyish etamiz. But he needs to set up those shots. Yeah. He needs to keep those hands high. All right, chin low at least. Yeah, chin down. When he's moving, when he's moving. That he's thing is up in the air. Mm-hmm. Ooh. Definitely. Yeah, yeah, it's making him bite on that. Nice kick. Heavy low kick. Heavy low kick, yeah. Watch the hands, watch the another, ooh, heavier low kick. Oh, and the trips. Ooh. Ooh, heavy that leg is. Oh, yeah, he got it right there. That big hit. Oh, yeah, that's definitely that's going to be that. That's going to be it. That's going to be it. He needs to stop that. Yeah. Well. Wow. Yeah. Leg hits. Anvar blisters the lead leg of Henry Lee Crap and then finishes him with some. Pretty dynamic ground and pound there. Is that Anvar? Anvar. Yeah. Google. Yeah. Google if you guys don't know who he is, Google him. Google Anvar Boynazarov. Please Google him. Watch his kickboxing fights. Watch all of them. You'll see some damage. You'll see why I said that was the best ending possible for him. It wasn't, no disrespect to him at all. But just Google him.